Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlarim. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da yana bir bora ko'rishib turganimdan bag'oyatda mamnunman. Efirda onlayn tabriknoma loyihasi va boshlovchingiz Kamina. Azizlarim, bugun o'z Shukrona kunini nishonlayotgan aziz insonimiz bizdan ancha olislarda, yaqinlaridan olisda. Vatan sog'inchi, farzandlar sog'inchi, yurt sog'inchida, musofirchilikda ishlab yurgan bir opamiz uchun ekan. Bugun o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan Hamida opa tomon bizning barcha tabriknomalarimiz, dilnomalarimiz yetib boradi. Hamida opani chin dildan sevib ardoqlovchi turmush o'rtoqlari Abduvahhob aka, farzandlari Dildora, Gulmira, Adhamjon hamda barchalari nomidan qizlari Dilshod opa tabriklaydilar. Bugungi barcha eng ezgu tilaklarimiz Hamida opa siz uchun. O'zi uzoqlarda bo'lsa-da, mehri hamisha biz bilan bo'lguvchi aziz onajonimiz. Assalomu alaykum. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Sizga mustahkam sog'lik, salomatlik, qalb xotirjamligi va oilaviy tinchlik, totuvlik hamda farovonlik, eng asosiysi salomatlik, to'kin sochinlik tilab qolamiz. Sizni bir umr yaqinlaringiz muhabbati tark etmasin. Sizning mehr, muhabbatga va g'ayrat, shijoatga to'la bo'lgan yuragingiz har doim bizning yonimizda urib tursin. Sizga kattadan katta baxt, saodat va xursandchilik lahzalari nasib etsin. Atrofingizda umrbod yaqinlaringiz, farzandlaringizning mehr, muhabbatli chehralari ildiz otsin. Tug'ilgan kuningiz bilan onajonim, aziz onajon, sizni juda sog'indik. Bugungi qutlug' kunda sizga ilgari aytmagan eng ezgu tilaklarimizni baxshida qilmoqchimiz. Siz bizga yoshligimizda baxsh etgan mehringiz, mehribonchiliklaringiz uchun bir umrga sizdan minnatdormiz. Baxtimizga doimo sog' salomat yurishingizni, chehrangizdan tabassum aslo arimasligini, kunlaringiz baxtiyor onlardan iborat bo'lishini chin yurakdan tilab qolamiz. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Biz uchun eng qadrli aziz onajonimiz. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklab, sizga metinday sog'lik, uzoq umr, farovon turmush kechirish baxtini tilab qolamiz. Borimsiz, borlig'im, jonu jahonim, dunyoyim, olamim, quvonch tug'yonim, tanhoyim, yakkayu yolg'iz yagonam, men uchun ko'p yashang. Iltimos ona, keltiray olamning bor quvonchini. Ko'ring siz qizingiz bir tayanchini. Oching siz u uchun baxt qulochini. Olayin siz chekkan dardin g'amlari. Qolmasin siz uchun hayot kamlarin. Men uchun ko'p yashang. Iltimos ona. Bizga bergan tarbiyangiz, bizni o'stirib voyaga yetkazish yo'lida chekkan zahmatlaringiz uchun bir umr minnatdor ekanligimizni bildirib, hayotdagi barcha baxtli lahzalar sohibasi bo'lib qolishingizni tilakdoshimiz. Dadam bilan baxtimizga omon bo'ling. Dunyo turguncha turing. Alloh umringizga, rizqingizga baraka bersin. Boringizga shukr, onajonim, otajonim. Sizlarni yaxshi ko'raman. Obunachilarimiz talablariga binoan YouTube kanaliga tabriknomalarimizdan namuna joyladik, lekin qisqa qilib joyladik. Aslida buyurtmachining ixtiyoriga binoan har bir tabriknomalarimiz 10 minut, 15 minut va undan da ko'proq davom etishi mumkin. Tabriknomalarimizda ko'plab quvnoq musiqalar va kayfiyatni ko'taruvchi qo'shiqlardan ham foydalanamiz.
YouTube'da bunday musiqa va qo'shiqlarga taqiqlar qo'yilganligi sababli videoni qisqa qilib joyladik. Agar sizga ham shunaqa chiroyli tabriknomalar kerak bo'lsa, telefon nomer hamda Telegram akkauntimizni qoldiramiz. Biz bilan bog'laning. Yaqinlaringizni shodiyona kunida kayfiyatini ko'tarmoqchimisiz? Unda biz bilan bog'laning. Bizga ishoning. Biz ishonchingizni oqlaymiz.